yollarından içken çayım kara buldu. Seni uylap mına jürip çara buldu. Assalomu alaykum Nuriy Sudobunacha. Bugun tabriklayamiz. 1 yil o'tadi. Bugun Mehrobjonni ukamizni tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Umr yoshlari uzoq bo'lsin, bir o'qimishi balo bo'lsin. Oilasi mavlida xudo qilib chiroyli qilib tortlar bilan tug'ilgan kuni o'tkazib beramiz. Kuzatishda davom eting Nuriy Studio'da birga bo'lib. Tabriklar xudo kerak bo'lsa bemalolsiz. Pastdagi nomerga telefon qilsangiz, sizlarning tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'ying. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi yaxshi niyat eshitamiz. Men opasini bering. Men. Yo'q, qo'rqma. Opasi. Ayting. Mana bugun Mehrobjon bolam tug'ilgan kun ekan. Shu balama uzoq umr tilayman. Nava. Shu maktablarni bitirib, institutlarga kirib, universitetlarga kirib o'qib, katta yigit bo'lsin. Qatirasa mehrli yigit bo'lsin. O'qimishli bo'lsin. Allohdan nima tilasa shuni bergan shu balaga Xudoim. Yaxshi o'qib ketgan, hech qachon uni injirmag'i, og'irmag'i. Opasi akasini sog' yurdi Xudoim. Shu balaga umr tilayman, baxt tilayman. Baxtli bo'lsin shu yigit. Mehrobjon, Xudoim sog' salomat yurgaysan. Xudoim xatarga aldi bo'g'aysan. Akang, opang aldi o'ynab kulib yurgaysan Xudoim. O'qimishli yaxshi yigit bo'lib ketishgaysan Xudoim. Mehrobjon, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Xudoim, ulli yigit bo'g'aysan, baxtli yigit bo'g'aysan. Uzoq umr ko'rgaysan. Otining endi sog' salomat yur. Uzoq umr ko'r. O'qimishli yigit bo'g'aysan Xudoim. Baxtli yigit bo'g'aysan. Mehrobjon tabriklayman. Xudoim baxtli sog'lig'ingizni so'yurgaysan. O'qimishli aqlli yigit bo'g'aysan. Atalaring bizlar bilsa, bizni so'yurgaysan. Biz yoshlarga kirgaysan, yaxshi o'qishlarga kirib, ulli yigit bo'lib yurgaysan. Baxtli bo'g'aysan. Mehrobjon tabriklayman. Umring uzoq bo'lsin. Xudoy bizlarga kirgaysan. Birday sog' yurgaysan bizlarning ustida. Mana bugun shu Mehrobjon bolam tug'ilgan kun ekan. Xudoy aldimda sog' yurgay. Hech qachon Qoyim shu balam uylantirib, ulli yigit bo'lgan, ham hamdan chiqqanimda so'yurgaysizlar. Amin. Hamma og'ay tug'onlar sog' bo'lsin. Hammangizga rahmat.
سن هم آیاب پس؟ میخواد چند تا هم دوباره من تبریک بیم. اوه مشکلی که تو من سر کرد. نیک آموزه که یه دنیا سر هم نیست نیشی. میخواد چند تا تبریک بیم. ازش لایک بگیرم. آتیم رو بگیرم. دوباره میام سر. هش آنیک دیروز مرخ با جان دنر با جان مدینه جان مخلی جان نام نام شو بالام تو تبریکی من از عمر کرده خدایم شو ام خالالر نهای یه وقی دیروز خدایم کت تب و باخت لب خدایم آخ بالام تو بالام نکن خدایم چیزی باخت لب وای کلی دیروز مو خمیشه یک تو چپ خدایم شو بالام پارس تو این دم تو من هم مگه نسبت به نیمیم خدا که دیروز یاس کنده کلی چیزی کلی دیروز مو خمیشه یک تو چپ خدایم باخت مزه Thank you.
خونه بس خیت موزیکالر عالمه